Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Zip Minecraft. Bugun biz og'olda выживание qilamiz. Mana oldimizda shunday og'ollar. Skinimga ahamiyat bermanglar. Bugungi videoni boshladik. To'xtanglar. Ana. Ye, to'tqushim. Uxladik. Endi buni o'tkazib qo'yamiz. Yo'q, bular pishakchalar tug'ibdi. Pishakchalari bor. Ye, seni uraman deb men suvga tushib ketdim. Headshot, headshot. Muncha qiyin bularni urish. Mana. Mana, to'xta. Hozir biz juda epik narsa bilan shug'ullanyapmiz. Ayniqsa panda. Pandachilar. To'tiqushim bu kuchugim. U yoqdan Nezir. Bachalar, sizlarga zo'r narsa ko'rsataman. Mana bu yerda, mana bu yerda. Bu emas, bu emas. To'xtanglar. Mana. Mana bu narsani ko'rdilaring-a? Mana bu 36 minus 50. Mana shu 36si men 36 so'm 36, короче, shuncha pulim bor. Bu bilan borib nerga kelasizlar? Shunday kirasizlar. Buni yashilni bossalaring orolchaga qaytasizlar. Buni bossalaring ham, buni bossalaring ikkinchi magazinga ketasizlar. Buni bossalaring uchinchi. Hozir biz ikkinchi magazinga boramiz. Ana bu yerdan keyin biron narsa sotib olamiz. Masalan, salmon. Salmonni bitamiz, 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 bitamiz sotamiz. Shu biznes qilamiz, tushundilaring? Ana ovozim baland qilay. Ana mana shunday biznes qilamiz. Bu yerda daraxtlarni sotamiz, bu yerda baliqlarni, bu yerda esa moblardan tushadigan musor narsalarni. To'xtanglar, ochiqadimda. Mana. Ana izlar, endi orolchaga boramiz. Kuchugimizga qaraymiz, yaxshimisan, durustmisan deymiz. Huyt deydi kimdir. Ayniqda uchani ko'ryapsizlarmi? Ana shuni men esam ekanman. O'zi kartada bor edi. Agar suvga tushsalaring zaharlanasizlar. Men esa geniyman. Короче, men blok qo'yib o'tirmay suvga shunday sakrayman. Zaharlansam ham lekin o'lib qolaman. Shunga suv bilan hazillashmanglar. Blok olaman. Blok ham yo'q, chiqib 5 minut. Ha, bo'ldi, yaqinroq yerda o'ylaymiz mana. This is Elon Musk. Mana yaqinroq yerdan boramiz. Ana chiqamiz. Kelamiz. Bu yerda eshik bor. Cho'tka eshik, uy bor. Keyin u yoqda Nezir bor. Bu yerda keyin to'tiqushma, короче, akselotma bir bola bor ekan. Bu yoqqa. To'xta. To'xta. Biz geniymiz. Endi bu kim edi bu? Endi Nezirga boramiz. Nezirga borishga shunday ketish kerak. Hop. Turib olish kerak bu yerda. Bu yerda daraxt bor, daraxt chopamiz. Daraxt chopganimizdan keyin milliarder bo'lamiz, boy bo'lamiz. Bitta olamiz. Hamma daraxtlarni bu narsalar balandga olib qo'yamiz. Bum. Gazlaymiz. Bu nimaga bloklar unaqa g'alati desalaring, hozir ko'rsataman. Bu yerdan chiq, mana настройка ga kiramiz. Keyin bu yerda mod qo'shganman. Mana, bu emas, mana 4x4 piksel modini qo'shganman. Shunga bu shunaqa. Endi sizlar oy, osmonni qarang, u qani quyosh? Quyosh qani? Va mana quyosh, usib, usib quyosh, legenda quyosh. Sandiqda hech balo yo'q. Buni aytamiz, bo'ldi. Kiramiz. Video ham 6 minut bo'pti. Mayli. Netherga kirib chiqamiz. Keyin yana videoni tugatamiz asta, chunki biz legendamiz. Ha, to'xtanglarmi? Qayerdan? Ya! Ya! Ha! Birga bir. Birga bir bokschiman. Kelar, любой niki qana, gaz qana? Bu nima uncha g'alati? Yo'q, gazni ko'rdim. Tezlikda suramiz. Ya! Ya! O'lib qoldim. Mayli. Hammaga xayr, do'stlar. Sizlar bilan Zip. Xayr. Ko'rishguncha.